Allo, allo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog' salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sizni bezovta qilib qo'ymadimmi? Yaxshi, rahmat. Hamisha joningiz omon bo'lsin. Sizni yaqinlarimga tabriklarim loyihasidan birozgina uxlab turibmiz va mana shu loyihaning boshlovchisi Nikorxon bo'laman. Avvalambor, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Rahmat. Minnatdorman. Bunaqangi yoshlarni ko'pini oliy davrasida qayta qayta nishonlashni Alloh nasib etsin. Xo'p, rahmat aytganingizga. Minnatdorman. Singiljonim, bilasizmi, bu dunyoda sizni judayam yaxshi ko'rib, hurmat qilguvchi bir yaqin insongiz tomonidan tabriknoma yetib kelgan. Xo'sh, taxmin qiling-chi, ushbu tabriknomani kim yo'llab qolgan bo'lishlari mumkin? Bilmadim. Qalbga yaqin insonlaringiz orasidan kim bo'lishi mumkin? Bilmadim rostdan. Sizni judayam yaxshi ko'rib, hurmat qilguvchi yaqin insoningiz Doniyorbek tomonidan yo'llangan, qabul qilib olasiz. Xo'p. Yaqin insonim bo'ladi, judayam samimiy, mehribon inson. Uni judayam yaxshi ko'rib, hurmat qilaman. Baxtimga hamisha omon bo'lsin, mehr-muhabbatlarimizga hech ham ko'z tegmasin, deya samimiy tilaklarni yozib qoldirgan ekan siz uchun. Agar joy bersangiz, ularning siz tomon yo'llamoqchi bo'lgan tabriknomalarini sizga o'qib eshittirsam maylimi? Xo'p, mayli. Rahmat kattakon, unda diqqat qiling, biz boshladik. Men ko'p gapirmadim sevgi haqida. Muhabbat haqida aytmadim bir bayt. Lekin qalbim shunchalar ham sevgiga to'la, uni aytmasam bo'lmaydi shu payt. Men ko'p aytmadim sizni sevishim, ko'zingizga qaramoq asli jasorat. Bir nigohingiz meni qiladi telba, yorim, ayting bu qanday mahorat? Men ko'p gapirmadim sevgi haqida, muhabbat haqida aytmadim bir bayt. Lekin qalbim shunchalar ham sevgiga to'la, uni aytmasam bo'lmaydi shu payt. Assalomu alaykum. Meni shu qadar o'smirga teng bo'lgan aziz insonim. Mehribonim, sog' salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Avvalambor, sizni bugungi tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Allohim umringiz uzoq bo'lsin. Bunaqangi yoshlarni ko'pini ko'rib bering. Boringizga shukr. Bo'lsangiz, bo'm-bo'sh yotgan yuragimga muhabbat bildirgan, butun hayotimni esa baxtlarga burkagan yagona insonimsiz. Bir-birimizga bo'lgan mehrimiz, muhabbatimiz aslo so'nmasin. Baxtlilardan-da baxtli bo'lib yashashlikni Alloh nasib etsin. Doim yonimda atirguldek ochilib yuring. Doim sizni baxtdan shod ko'ray. Sizga shuni tilardimki, shunday baxt tilardimki, hattoki jannat hullari havas qilgulik, malikalar orzu qilgulik baxtlarni tilayman. Siz eng go'zal kunlarni ko'rishga, eng go'zal baxtlarga loyiq insonsiz. Sizdagi samimiylik juda ham kamyob va noyob. Kamdan kam yasora ko'radigan samimiylik va poklik mangu saqlanib qolsin. Yuzingizdan samimiy tabassum aslo arimasin. Boringizga shukr. Yana bir bor tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Sizni judayam yaxshi ko'rib, hurmat qilguvchi yaqin insoningiz nomidan deya samimiy tilaklariga kun yasaganlar. Ayni daqiqalarda suhbatimiz yozib olinmoqda. Bir necha soniyadan so'ng ushbu suhbatimizni Doniyorbek eshitishlari mumkin bo'ladi. Qalbdagi qanday so'zlaringiz, savollaringiz bo'lsa, bu ayni fursatdan daqiqalari albatta ovozingizni eshitib xursand bo'ladilar. Marhamat. Allo. Eshitaman. Shu baxtimga olgan sog' bo'lsin, umr yorim bo'lsin, xotin bir xil sevsin. Allohim aytganingiz kelsin. Albatta bularning barchasi ularning sizga nisbatan cheksiz hurmati, mehr-muhabbati-yu e'tiboriga evazigadir. Shu o'rinda sizga bitta savol bilan yuzlanmoqchiman. Umuman olib qaraganda, yaqin insoningizni qaysi fazilatlarni yaxshi ko'rasiz, qaysi bir jihatlarni ich-ichingizdan hurmat qilasiz? Insonlardan ajralib turadigan biron bir yaxshi fazilatlari bormi? Ha, bu har doim xato qilganimda o'zi kechirib, o'zi birinchi kechirim so'rab, o'zi birinchi qaytib keladi, bir xil yaxshi ko'radi. Xatolarimga ko'z yumib, baribir yaxshi ko'radi. Albatta, mehr-muhabbatlaringizga ko'zlar tegmasin. Mana shunday yaqinlaringiz baxtiga siz ham hamisha sog' salomat bo'ling, tug'ilgan kunlaringizni yaxshi nishonlab oling. Rahmat. Minnatdorman. O'zingizni ehtiyot qiling. Allohimga omonatsiz. Kuningiz fayz yotsin. Salomat bo'ling. Rahmat. Omon bo'ling. Rahmat kattakon.